Geldi geldi gitti. Evet. Ha. Bugungi rolik homiysi Adinigiz Bet kompaniyasi. Ushbu kompaniyadan ro'yxatdan o'tib, o'z omadingizni sinab ko'ring. Sayt manzili kommentariyada. O, kachoklarga qara. Yo'l Semir turadigan dorini reklama qilasiz, zarari bormi deyotganlar uchun umuman zarari yo'q. Men har doim ichaman, 3 yildan beri ichib. Bu semir turadigan dorini bitta zarari bor. Shuni bu Chevinchxon sizlarga aytmayapti, xudolar. Bu semir turadigan dorini ichganlaringizdan keyin kurkutancha qichiyib boshlaydi. Mana Chevinchxonni qarang. Klublarga borib shu kutini mana shunday qimillatib uradi. Sizlar ham ichgandan keyin kurkutancha qichiydi, qudalar, qudag'aylar. Ichmangizlar bu narsani. Mana 3 yildan beri Chevinchxonni ko'ryapsizlarmi? Klub bo klub. Buni sarishtaqa bo'lmay qo. Ichdingizlar, kurkutanga qurt tushdi. Anaki, ketdingizlar keyin harakatga eshakda klub qayerdik. Tuylar muborak. Chevinchxon dorini tashlangsiz ham qichiqib qoladi kutdi. Bosingizlar. Turmoq yapa. Qavur yapa. Va amakniki. Asosiysi Barselona Realni qo'ygani bilan sizni tabriklayman. Rahmat. Ko'rdingmi o'yinni? Ko'rdingmi? Unda o'yinni ko'rmasdan bo'ladimi? G'alati o'q qoladi-ku. Bizni ham Barselonani qattiq fanatimiz. Mehribonimdagi, mehribonim. Ha, olayda. Ey go'zal jonimdagi, yo mehribonimdagi, kelib yonimga sekin. Jonim. Ha, olayda. Ey go'zal jonimdagi. A few moments later. Sochimdan ko'p boshig'im, sen bo'lmasang boshqasi. Sochimdan ko'p boshig'im, sen bo'lma. Yozibdi. Donini oldingda odamni tutdim. Sog'lasizlar. Boylar boylar bilan. Azoblash xizmatimiz biz bilan. 24/7 xizmatingizdamiz. Onasini emsin. Bu g'urvat bizdan oldin bo'lgan, bizdan keyin ham qoladi. O'yinchilar o'zgaradi, lekin o'yin qoidasi o'sha do'stim. Foydasi yo'q. Foydasi yo'q, do'stim. Foydasi yo'q. E'tibor berma, onasini emsin, o'zi o'lib ketadi. Onasini emsin, pul topaman deb ishlayman deb qorayib dabdalam chiqib ketdi voy. O'zimga qaramagan ekanman, o'zi qarab ko'rib hayron qoldim. Tushunmadim. Telefonda